Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz kanalimiz kuzatuvchilari, YouTube tomoshabinlari. Nasib bo'lsa bugun haftani shanba kuni bilan Navoiy viloyati Karmana tumani. Xalq tilida aytganda o'sha Gres mol bozoriga tashrif buyurganmiz. Narx-navolarni erta tongdan nasib bo'lsa tanishtiramiz. Faqatgina поддержка da bo'lasizlar, o'sha soatlardagi mehnatimizni munosib baholab, layk bosib qo'yasizlar. Bo'lmasam ichkariga kirib hamma narxlarni birma-bir tanishib chiqamiz. Navoiy Karmana mol bozorida 20 million 500 ga ikkalasi bir joyga baraka bo'ldi g'unojinchalar, mana zo'r ekan lekin. Hammaga alangalik assalomu alaykum. Navoiy Karmana mol bozori narx-navolariga qiziqqan akalarimiz uchun videoroliklarimizni nasib bo'lsa boshladik. Bugun mol o'ta kam tushgan, narx-navo lekin o'ta baland desam ham bo'ladi. Bozorni bir qator aylanib chiqdim. O'tgan haftaga qaraganda ham anchagina narxlar balandlik qilyapti. Xo'p, katta ho'kizlar keladigan bo'lsak, salgina kamroq tushgan, sanoqli, go'shtdor mollar deyarli yo'q hisobida. Mana bu 8 kilolik, 9 kilolik mollar umuman yo'q hisobida bugun bozorda. Ko'pincha mana bor-boridan tanishtirdik bo'lmasa, mana bunaqa sifati yaxshi bo'lgan mana g'unojinlar, ho'kizchalarni boqishga olsa bo'ladigan variantlarda nasib bo'lsa videolarimizni qilamiz. Faqatgina sizlar layk bosib, поддержка qilasizlar. Bo'lmasam videomizni boshladik. Sizlarga maroqli, yoqimli просмотр tilayman. Aka, qancha bo'ldi ho'kizcha? 21 million 500 ga sotildi mana. 21 million 500. Nima? Sahrodagi bo'ron aka. Sahrodagi bo'ron. Ketdik, hay. Давай. Bilmadim. Ana shu qachon nimasidan birga ol. Hay aka. Ke bera bera ke. Ha, bitta. Yo, Oz, o'zi oz. aytibdi bera. Aka, qancha bo'ldi bu? 35 so'rayapti bozor, ha? 35 million so'rayapti. Mana. Yaxshi, yomon emas. Ho'kizchalar. Hali o'suvchi mollarda baribir. Nomer beramizmi? Shart emas, ha? Bozorda sotamiz. 15 bera beradi, 15. Ha. 15,5 bozor so'radi. 16 million bo'lsa berasiz. Ha. 15 bera. Egasini, o egasi. Oldim, oldim aka. Mana. Mashalloh, yaxshi. Yomon emas, hali o'suvchi mol. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, taxminan aytaman. Biri 10 dan biri 15 gacha keladi, lekin biri 10 dan kam emas. Aytilishini bo'lishi. Ha. Bo'lishini aytgan ishlarni 16 bo'lsa beraman. 18. Bo'lishini 16 million aytilish. 15,5 gacha so'radi. 18 aytilishi o'ziniki. 15,5 gacha bozor qilgan. Ho'kizcha qancha bo'libdi aka? 18 ga. 18 aytilishi. Aytilishi 18. Bozorchi 16 qildimi? Yaxshi baho qilgan ekan lekin, ha? Yaxshi. Tish buzmagan ha hali. Hali yosh bu. Hali buzoq. Zo'r. Ko'rinib turibdi mana aka, yoshgina, sog'ligi, yeb ichishi joyida hammasi. Bo'y basti ham yaxshi. 1 metrdan tak 1.10 keladi. 1.10 shu atrofida. Mana sifati. Aka, savdoni bersin. Ho'kizcha qancha bo'ldi aka? Sal qo'tir bosdi bu hamma joylari. Qancha bo'ldi aka? 20 million aytilishi. Yoshlari qanday? Yosh, bir yosh endi bo'ladi. Bir yoshlar endi bo'ladi. Nima so'ra aka bozorimiz? 17, 16 yo'q. 17, 16 milliongacha so'rayapti. Savdosi bitmay turibdi. Sahrodagi bo'ron. Bozor baland o'zi. Bozor baland, ha? Bozor alov, alov. Olov, olov, haqiqatdan ham. Mana. Akalar, charchamangizlar. Tez-tez, tez-tez ko'proq ko'proq mollardan olmasak. Qancha bo'libdi aka? 18 aytilishi. Kammi bu? Kami bor. Bozorchi Bozor 16 bo'ldi. 16 million 500 gacha chiqdi patologiya. Pastchi Pasti-chi? Yo'q, 16,5. 16,5 ha? 16,800, 16,5. 16,5, 16 million 800 shu atrofida. Baland ha bozor nimagadir. Mol kamligiganmi? Go'sht ham qancha? 120 bo'ldimi? 125. 125 bo'ldi mana. Babur aka moldan foyda. Moldan zarar bo'lmaydi, moldan foyda. Moldan foyda. Qarasangiz foyda-da. Shunday, shunday qaramasiz qayda bo'ladi? Shuni bersangiz, Mana. bersangiz foyda. Nomer beramizmi aka? 94. 94lik 913 913 81 81 91. 91. Mayli aka, charchamang. Qancha savdoni ko'ryapti aka? 15 million so'm bo'ladi uka. 15 million so'm, ha? 200 kam. 14 million 800 so'radingiz. 15 berdi. 200 ming so'm arada qoldi. Ay, berdi, bersin. Bo'ldi, tog'a berib yuboring bo'lmasa aka. Bergan tushunib olasiz, bo'lmaysa. Managa topdimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Sobir aka, bunday qilaylik, 100 ming qo'shing. Yo'q, men berasanmi? Ha, beraman. Oshib ketdi. Mayli, qo'shing. Savdo aytgan baraka topay. O aka. Bering, bering. Endi kami qolmadi haqiqatda, baraka bo'ldi. Kamera keldi. Ha? Yo'q, topolsin bu. 14 million 900 ming so'mga savdo bo'ldi mana. 14 million 900 ming so'mga. Yaxshi kunlarga Yaxshi. boqing mana aka. 40 millionlik mol bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Akajon o'tib ketaylik. Assalomu alaykum, chorvaga baraka. Yaxshimisiz aka? Necha pul aytyapmiz akam buni? 15 million. 15 million aytilishi kami bor. Bozor bilan nima qildimi? Bozor 14 million 200. 14 million. 13 million 800 qildi. 13 million 800. 13, 13 dan 800. 13 milliondan 13 million 800 gacha patolog ko'tardi. Xo'p, bo'yi 1.5 keladi, lekin 1.10 chiqmay qolishi mumkin. Salgina pastroq ekan. Mana orqa tomonlarini ko'rsatib o'taman. Mana sifati. Bir 10 kilo bu. 1.10 keladi. Nomer qoldiramizmi? Shart emas, ha? Suriya sotilib ketdi. Ha. Mayli aka, savdoni bersin. Tog'ajon, ho'kizchalar qancha bo'ldi? 16 milliondan aytilishi. Bozorchi? Bozor 29 million so'radi. 29 million so'radi. 14,5 dan so'radim. Yo'q, mol ancha qimmatlabdi bugun. Ha, bozor. Kam sahrodagi bo'ron. Ha? Sahrodagi bo'ron. Sahrodagi bo'ron. Ha. Orqa bo'ybaslarni ham bitta ko'rsatib o'tay. Sifatiga alohida baho bering. Mana buni yo'q, onasini yesa. Buni sal hurpaygan ekan. Qachon chiqadi? Bugun qo'yamiz aka. Nomer aytamizmi? Nomer. Aytamiz. Ayting. 91lik 337 337 32 32 27. 27. Ha tog'a, assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Mollarni ham unutib qoldik. Ha, nima ko'rinmaysiz? Yuribsiz mana aka. Yaxshi, Xudoga shukr. Narxlar baland ha bugun. Ha, shuni aytaman-da. Havo sovuq. Instagramga chiqamiz? YouTube'ga chiqadi. Ha. Tog'am o'zi o'tgan yildan beri chiqaruvdim, zvezda bo'ldi. Böyle buraya chiqishi. Ha, aka. Nimaga buni bursinlar? Mana. Nasıl so'radingiz? Ikkalasini Ikkalasinimi? Nechi bo'ldi ikkalasi? 28,5. Egalari nima deyaptilar? 28,5. Bir joyga 28,5. Bor, bor, ozgina. Ha. Qo'shing, qo'shing. Bering shu tog'amga mana aka. Qo'shing. Tog'a charchamang mayli. Savdoni bersin aka. Bo'ldi, bo'ldi mana aka. Qanchadan bo'lyapti ekan ho'kizchalar? G'unojimmi? Qanchadan deyapsiz? 16 ga 18. Mana bu 16, bu 18. Bizni g'unajida mana shundaylar borda lekin. Mana shundaylar chiqib qoladi. Shundayda bemalol o'ylanmasdan 16 million ketaydi. Premierada. 16,5 gacha so'rayapti. Bunichi 14 million so'rayapti. Sot, sot. 14 million so'rayapti. 16,5 gacha so'rayapti. 16. Ikkalasi qancha bo'yvasi bir xil lekin etida farqi bor. Qaysinisi semizroq? Menimcha mana bu. Yaxshi. G'unojinchami aka? Nechi pul deyapmiz? 14 million so'm aytilishi. Bozor nima so'radi? 11,5 gacha so'rayapti. Mana 11,5 gacha bozor so'rayapti. Salgina pastrog'idan oling deb iltimos qilgan ekan. Obunachilarimiz ko'pi. Talablarga binoan. Yaxshi akalar. Qancha bo'pti ekan? Assalomu alaykum. 14 million so'm aytilishi. Mana quloq raqami bilan YouTube'ga aka. Sahrodagi bo'ron. Bo'ldi mana aka. Mana aka. Bozor nima so'radi aka? Bozor 14 qildimi? 13 qildimi? Bozor 13 million. Yeyish ichishlari zo'r. Mana. Yeb ichishlari zo'r. Aka, qo'l yoqlab qoldi. Mana. Qanchadan ekan aka? 12 ga 11. 12 millionga 11 million so'm aytilishi. 20 million bo'lyapti. Bir joyga 20 million so'm savdosi bo'lyapti. Bozor realniy qilayotgan joyi. Bunisini 11 desak ham, bunisini 10 million desak ham, ikkalasini 11 millionga 9 million. Shunday bo'ladimi? Ha. Qaysi nima bu? Sahrodagi bo'ron aka. 80dagi bo'ron. Sahrodagi bo'ron. Instagramda chiqadi. YouTube'da, Instagram ham bor. Aka, g'unoji qancha bo'ldi? 13 million so'm aytilishi. Sifati zo'r ekan lekin. Mashalloh, uni qarang turishlarini, bay bay bay. Eti ham yaxshi ekan lekin. Sog'lig'i joyida, qop-qora. Tigrda ekan o'zi ham. Aka, bozor nima so'radi buni? Ha aka, bozor nima so'radi? 12 million so'radi. Aka, ishqibozlari borda, telefon nomer qo'ying. Telefon nomer kerak. Shart emasmi? Mana. Mayli aka, sog'lom bersin. Aka, qancha bo'lyapti bular? Akanikimi? Savdo bo'lyapti, ha, hozir realni. 27 million savdo bo'lyapti bir joyga. 29 aytilishi. 27 million bir joyga. 14 million 500 ga qo'shing deb bitmay turibdi mana shu qorachasi. Qancha ekan aka bu? 16 million baho qo'yapmiz. 15 16 million million. so'rayapmiz. Aytilishi 15 million. Ye, 16 million. Bozordasi 15 millionga so'rayapti. 200 ekan. 200 ekan. 14 million 800 gacha chiqdi katalogi. Shunday, patologi shunday. Bo'yi 1.20 keladimi? Ziyodroq. Ziyodroq hammi? 1.20 kelib qoladi menimcha. Yoshlari qanday? Yoshlari 1.5 yosh. 1.5 yoshlar. Tish buzmadi hali. Tish buzmagan. 16 million kam bozorga akajon. 200 kam 15 million. 200 kam 15 mingga. Voy basi. Ha, qanchadan bo'lyapti narxlari? Buni 12,5 ming beraman. Buni 11,5 ming beraman. 12,5 bunisi. 11,5 bunisi. Bu qisir sigirlarmi? 16 bitta tuqqan. 16 mana bunisi birinchidagi bitta tuqqan. Bunday bir befarosat narsa yo'q-da. Bozor nima so'radi bir tuqqanni? 11. 11 so'radi, ha? G'ozinchanichi 12 so'radi. Baribir yosh mol qimmat, ha, agar. O'suvchida hali. Valla rasm olyapsanmi? Ha. Ol, bizani ham ol. Mana aka. Mana aka. Tog'a nomer aytamizmi? Nomer beramizmi? Men kerak. Sotaman ketaman deb. Mayli, charchamang. Xo'p, mayli. Yo, yo, yo. Aka nechi pul ekan hozircha? 15 deyapmiz buni. 15 million aytilishi. Bozorchi? 13 million 800 beradi. 13 million 800 gacha so'rayapti. 13 million 800. Yevishi sog'lig'i zo'r. Sifatlari ham yaxshi. Mana. 13ga yurib yuring, 13.5 bering o'zi. Mana aka. Reklama reklamaga chiqarib buni. Qancha deyapsiz? Buni uka 16 deyapmiz. 16 aytilishi. Aytilishi 16 uka. Aha. Bozorchi? Bozor 14.5, 14.6 so'rayapti uka. 14 million, 14 million 600 gacha so'rayapti. Mana aka. Bo'ldi. Boshimlarda bo'lib qo'yib, uzug'ini o'chib, qanday bo'lyapti bular? Mana shunaqa narx-navolar. Ye, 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 ye. G'unojimlar zo'r baquvvatlari bor ekan. Yo, sigirmi ekan bu? Aka, g'unojimmi hali? Qancha deyapmiz? Puli qancha ekan? Mana qachon o'lik? 18 aytilishi. Bo'ylari 1.30 keladi. G'unojimchani zo'ri mana. Hali qochmaganmi? Qochmagan. Qochmagan, lekin tayyor. 13.5 so'rayapti aka buni. Mana buni 13.5 so'rayapti. Bu kattanichi? Buni 16, 16.5 so'rayapti. 16, 16 million 500 gacha oshib patolog so'ragani shuncha bo'libdi. Ha. Naryodagi. Qancha ekan aka? 20 million kam bu. 20 million. Yakkami bu? Yakkami? 16 ga so'rayapti ekan akamiz. 16 ga bermayapmiz. Bu tuqqanmi, Biz so'rab tug'maganmi? beramiz. Bozorga bitta pacha tashlagan. Bozorga bitta bo'ldi. Mana aka. Yaxshi aka. Hurka ekan ha, salgina. Yeb ichishi sog'lig'i. Faqat aybi bola tashlagan. Bitta bola tayyorlagan, boqilgan. Boqilgan tayyor. Suyishga bo'ladi. Nomer aytamizmi? Tiriklay, tiriklay nechi bilan tortib berasiz? Tiriklay 55 mingdan bo'lsa tortib beramiz. 55 mingdan bo'lsa tortib berasiz. 94lik 481 481 66 66 68. 68. Mana bir bola tashlagan, boqilgan tayyor. G'unojin deymiz endi, ha, sigir emas-ku hali. Pashti g'unojin. Mayli aka, savdoni bersin. Mana shu yerda ham savdosi bo'lyapti-da, qaysi akalar savdo qilib turibdi shu yerda. Bering aka, bering. Aka, qancha savdo bo'lyapti? 16 million savdo bo'lyapti. Choylik bo'g'oz birinchi qoringa. Aka. Hamma qo'l bo'laman aka. Aka, bozorgama. Savollarga berasiz, qarang. Hali bugun nima dedingiz, dedingiz, sizni gapingiz bo'ldi dedi. Sotildimi amak? Ma, o'zing barakasi. Baraka bo'ldi mana. 13 million 200 ming so'mmi? Pul to'liqmi? Pul to'liq. 13 million 200 ga baraka bo'ldi. Puldan baraka toping, siz moldan baraka toping. Qaysi sotildi shundayda? Qora qashqa. Ol, yaxshilab. Mana. Lekin bozorda eng odam shu odam bo'ldi lekin. Bu yoqda yaxshilab qotirib qotirib tashlang. Zo'r tubagan aka. Zo'r. 13 million 200 ga mana shu ola baraka bo'ldi. Bu sigirmi? Mana. 13 million 200 ga sigir. Qisir aka. Yaxshi akalar, xo'p. Davom etaylikchi. Aka, xunojinlar qancha bo'pti? Assalomu alaykum. 16 milliondan aytilishi. Sifati zo'r ekan, ha, lekin. Ola qoraga qizil qora. Ola qorani qancha so'ra? 2 million 14 yarim, 14 million 500 dan bir joyiga 29 million so'm so'radi. Bo'yi basti yaxshi mana. 1.20 dan plus minusida kelib qoladi. 11 ga 13 ga berman. Sifatlari ham yaxshi. Aka, telefon nomeri aytamizmi? Yo'q, yo'q, aka so'rayman. So'rab yotdi bozorda. Hay. Bo'ldi mana aka. Gaplashib aloqaga chiqsak bo'laveradi. Keyingi qismlarimizni boshlaymiz. Kuzatishda davom eting. Havo salgina sovuq, oyog'imdan ham nasib bo'lsa namlar o'tib qoldi. Xudo xolasa kasal bo'lib qolmasak, keyingi qismlarda ko'rishguncha deb qolamiz. Like bosganlarga kattakon rahmat. Qo'y qo'zilardan boshlab qo'ya qoldik. Nasib bo'lsa birinchisiga aka yakkan bu. Ha, yakkan. Necha pul so'rayapmiz? Buni 23 so'ra, 27 bo'lishi deyapmiz. 23 Qo'chqorcha, duragay. Qo'chqorcha duragay. 2 million 300 bozor so'radi. Bozor mana so'ragan narxi shuncha. 2 million 700 o'zi aytyapsiz. Qancha bo'lsa beramiz endi? Kelishamiz. Kelishamiz, ha? 10 kilo ziyodroq go'shti bor. 700 bo'lishi. Mana. Qo'chqorlar qanchadan aka? 52 dan deyapmiz. 5 million 200 ming so'mdan aytilishi. Yoshlari qanday? Barra. Hali barra. Mana. Yoshlari hali barra ekan. Bozor nima so'ra aka? 9 million so'ra. 9 million so'ra bir joyga. 4 million 500 ming so'mdan to'g'ri kelyapti. Ha, yana bormi aka uyda? Optimiga 25 ta. Nomer ayting. 91lik. 91lik 334 17 87. 17 87. Yetkazib berish bor a? Bor dastavkalari. Assalomu alaykum. Bormi aka? Yo'q, bu tushiryapman ukajon. Hay, narxlarni ayting, tushirmayman. Egasi ham yo'q, yo'q, narxini aytolmayman. Kamerang o'qitib. Bozorga bo'ldi aka, mayli. Ha. Ona bola qancha bo'lyapti aka? 5,5 aytilishi. Ha. Bolasi bar qunochimi? Urg'ochimi? Urg'ochi. Bozor nima so'ra aka? 4 million 700 gacha so'rayapti. Nechinchi qorin shundayda bu? Ikkinchi bolasi. Bugun sal bozor balandroq, kamroq tushgan, lekin o'rtacha qo'ylar ko'p lekin ancha. Bismillahirrohmanirrohim. Kira olmaymizmi? Demak, faqat chet syomka qilib qo'yamiz. Aka qancha bo'libdi bu? Qancha bo'pti? 5 million 200. Qo'chqorcha 5 million 200. Aka, bozor nima so'radi bunga? 4 million 700 gacha savdosi bo'ldi. Mana. Savdo bo'lyapti. Qanchaga sotildi? 3,5 millionga. 3,5 millionga mana shu sotildi. Qo'chqorcha. Bunisi bo'g'oz. Hozir bo'g'oz sotildimi yo qo'chqor sotildi? 3,5 millionga. Qo'chqorcha sotildi. Oh. Aka, qancha ekan bular katta qo'chqorlar? 12 million so'm aytilishi ekan. Katta lekin. 12 million. Ikki yarim aytilishi. Barracha. Moda var. Moda. 19 qilib bermagan. 1 million 900 ga bermadingiz. Urg'ochi. Yaxshi lekin sifatlari. Ha. Mana qo'chqorda bozor 8 million savdo qilgan ekan. Sifatlarini qarang. Gap bo'lsin emas. Bo'yi necha? 90 91 metrlar atrofida kelib qoladi. 90larda, ha. Mana bunisi 80lar. Aka, Endi jo'rak shu yil bahorga uylantiramiz. moda qo'y. Urg'ochisi qancha bu? 12 million ekan. 12 million ikkalasi. Yo'q, 12 milliondan. Ha. 24 million. 1000 dollar. Shunday, ha. Har qaysiga. Yaxshi aka, charchamang mayli. Yo'q, bismillah. Mana bu olindi 3,5 ga. Qo'chqorcha. Tak, bir amallab bozorga kirib olaylikchi endi. Aka, ona bola qancha ekan? 6 milliondan? Aytilish, ha? Egizlari yo'qmi ichida? Yakka. 6 6. 6 milliondan hammasi. Uni bolasimi bu? Ha, shunday. Urg'ochimi bolalari? Yo'q, moda bittasi moda, Bittasi moda, qolgani qo'chqor. Bozor nechi puldan so'radi bular? Bozor aka 100 ming so'mga, 10 ming so'm ekan. Ikkalasi qaysi birini? Mana shu ikkalasini 100 ming kam 10 million so'radi. Egizchilar topiladimi sizda? Nomer ayting, so'raganlar borda. Nomer 88 88 314 314 09 69. 09 69. Mana egizchilar kerak bo'ladiganimiz. Qancha bir topiladimi? 10 ta 15 ta topiladi. Yaxshi. Tovoq qo'chqorlarmi? Qanchadan deyapmiz? 10 milliondan kami bor aytilyapti. Bo'ylari shu 90lar atrofida ekan, ha? 85 70 80 shunday. Mana, tirik vaznga ham yaxshi 100 kilodan oshiqroq. Bozor nima so'radi? Bozor kiloga so'rayapti, 74 dan so'rayapti. 74 mingdan kilosiga. Ha, kilo живой вес. Живой весga. Mana. Boqqanga rahmat dedi-ku mana, shunaqasidan o'tdi-da. Ha. Nomer aytamizmi? Aytamiz 90lik 90lik 28 80. 619 28 80. Mana. Qassob akalarimiz aloqaga chiqaveringizlar. Topib beramiz. Bundan yaxshilari bor. Bo'ladi mana. Bir yo'l yosh to'lmagan bu qo'chqorlar. Bir yoshga to'lmagan, ha? O'ziz boqasiz, ha? Boqaman, ha, chorvoq. Bo'ldi maniki. Dehqonniki. Bo'ldi, tog'a, rahmat. Ona bolalar qancha bo'pti? Aka, 8 millionmi? Bolasi nima buni? Moda. Bolachasi mana 8 million so'm aka. 8 million so'm mana aytilishi. Bozor nima so'radi akam buni? Halicha so'ramadi. Bolasi moda. Ikkinchi qorin bormi? To'rtinchi qorin. To'rtinchi qorin. Bola juda tiqilinch ekan. Bo'ldimi? Yo'q, bismillah. Qancha ekan aka? Qancha ekan? 4 million kam. 4 million kami bor. Urg'ochimi? Urg'ochi bo'g'oz. Qimmat so'rayapsiz-ku, bozor nima so'radi? Bozor 34 so'radi. 3 million 400 ga so'radi. 3 million 400 so'rabdi. Nechinchi qoringa bo'g'oz endi? 5 qoringa. 5 qoringa. Panja deydimi? Panja. Panja. Mana. Tog'a savdoni bersin. Charchamang. Ona bolalar kimdan ekan? Ona bolalar qanchadan ekan? Mana bular. 4,5 million. Egizlarmi bu? O ana. Egizlardan so'raganlar bor edi. Qaysini qaysi bolasi endi? Ha, oqqa qora bu, sariq qorachasi buniki. Urg'ochidanmi? Ikkovi ham qo'chqor mana buniki. Bunisi bittasi urg'ochi, bittasi qo'chqor ekan. Qanchadan? 8 milliondan har biri. Savdosi bormi? Bozor nima so'radi aka? 6 milliondan so'radi. Yana topib berish imkoniyati bormi? Bir 10 ta 15 tasha kerak-da bizga. Uydan ham sotdim. Ha, Qancha aka? uydan yaxshi sotasiz. Yaxshi. Ha, nomer ayting aka. 94lik 718 718 79 80. 79 80. Mana bozor 6 milliondan so'ragan. Qancha 6,5 dan bo'lsa berasizmi? Kelishamiz, ha? Ha, aytilishi 8 million ekan. Bozordan o'tkazib so'raverasiz yoki bozor narxiga bilmasam endi. Menimcha bozor narxidan boshlab so'raysiz. Qanchadan ekan tog'a? 3,5 dan aytilishi. Bo'g'ozlar emasmi? Qo'chqorga qo'shilgan, ha? Sifati o'ta chiroyli, go'zal ekan haqiqatan, lekin 3,5 dan aytilishi. Mana tishlari. Bozor nima so'ra aka? To'rttalasi bir joyga 11 million. Yaxshi. Qanchadan tushadi shunda? Mana 2 milliondan bo'lgan deydi, oltitasi 12 million bo'ladi. Va xullas matematika bu yoq. Qancha ekan bu? 3,5 million aytilishi. Urg'ochi qo'y. Yakkami? Qisir. Bozor nima so'ra? 3 millionga bermadingiz. Yaxshi. Ha, tayyor turibdi. Tak, echkilardan ham aralashtiraylikchi endi bu yog'iga. Uloqcha qancha bo'libdi aka? 1 million 300 mi? Aytilishi 1 million 300. Sarkami bu yo erkak, ha? Taka. Mana. Bozor nima so'radi aka? 1 million 200 so'radi. Yaxshi narx so'rabdi yo'q, bermaysizmi? 1 million 200 ga. Mana. Bo'ladi. Tog'a savdoni bersin. Savdoni bersin. Charchamang. Ona bolami aka? Ha, bu yakka mana ona bola. Qancha ona bola? 5 million kami bor. Bolasi urg'ochimi? Bolasi urg'ochi. Bozorchi? 4 million 300 so'radi. Bermadingiz. Shakmi aka? Shakmi, panjimi? Uchta tuqqan. Uchta tuqqan nima deyiladi? Yozingizlarchi bir. Bu yakkani qancha deysiz? Buni 2 million deyapmiz. 1 million 800 so'radilar, bermaydi. 1 million 800 so'radi, 2 million aytilishi. Ha. Mayli aka, sog'lom bersin, rahmat. Uloqchalar bor ekan. Qanchadan oldingiz aka buni, uloqlar? 3 million 300. Bo'g'ozmi deyman, ha? Yelin solgan tayyor bo'g'oz 3 million 300 ga. Bir joyga. Ona bola qancha ekan aka? 4,5. Aytilishi 4,5. 3,5 qildimi? 4 qildimi? Uloqchalarchi? 1 milliondan aytilishi. Bular 700 dan so'ra, ha? 8 so'rami? Ana. Nomer berasizmi? Ha. Ya nomer bersangiz olamiz-da. Qaydansiz o'zingiz? Hay, mayli, charchamang. Yo, bismillah. Shirvozlar qancha ekan aka? Ona bolami? Qaysi bola? Onasi mana shu, ha? Bir joyga 9 million so'm ona bola. Zo'r bo'pti lekin. Alohida sotmaysizmi bolasini? Birga, ha? Ha. Aka qanchaga oldingizmi? 2 million 500 ga baraka bo'ldi. 2 million 500 olindi. Aka, ona bolalar qanchadan aka? 6 milliondan aytilishi. Shikolat. Shikolat keldi, shikolat. 6 milliondan aytilishi ekan mana. Aka, hammasi yakkami buni? Mana. Talablarga binoan. Aka, qaysini bolasi qo'chqor? Hammasiniki qo'chqor, ha? Aka, to'g'risi bozor qancha so'radi bular? 5 milliondan so'radi, ha? Bir joyga 4,5 dan ketdimi aka? 5 milliondan bermayapti. 5 milliondan kamini qilib berasizmi? Yo'q, 6dan o'tib beramiz. 6dan o'tib berasizmi? Dastavka bormi aka? Bor. Nomer ayting. 90 90lik 731 731 30 95. Mana. Yakka oluvchilarga ham kelishamiz, ha? Bo'ladi. Yo, bismillah. Aka, qanchaga oldingiz? Aka, qanchaga oldingiz? Akani qulog'i sal og'irroqmi deyman. Mana. Mol kam ha bugunlik. Ha, ha. Ona bola qancha ekan aka? 6,5. Mana bu onasi. Mana bu onasi. 6,5 mana tiqilib turibdi-ku manaki. Qo'chqor ekan bolachasi. 6,5 aytilishi. Aka, bozor nima so'radi? 5 million 800. 5 million 800 so'radi. Men ruxsat berdim egasiga. Manaki. Printda tamom. YouTube'ga tashlang, YouTube. Bo'ldi mana. Aka, uloqchalarchi? Uloqchalar 11dan deyamiz, kelishtiramiz. 1 million 100 dan aytilishi, kelishtirib beramiz. Mana. Bozor nima so'ra aka? Har xil, mana uloqchalar aytingchi. 900 950 gacha. Undan oshmagan lekin. Qo'ylar qanchadan ekan savol aka? Qo'chqor bular tog'a. Qo'chqormi? Ha, to'g'ri. Ha, mana. Aytaveringchi bir boshdan. Bular 6,5 dan deyapmiz kattalar. Katta qo'chqorlar 6,5. Qo'chqorda Birinchidagichi 8,5 deyapmiz. 8,5 bunisi. Bularni 6,5 dan. Bular 6,5 dan. Mana shuni qancha qildi? Buni 7 deyapti. Bozor 7 qildimi? Bularnichi? Buchi 6 million. 6 million aytilish. Yakkami bu? Yakka, yakka. Yakka. Bo'g'ozmasan lekin. Bo'g'iz. Bo'g'ozmi? Maysa, o'ma. 6,5 million. Mana oqchasi 6,5. Bo'ylari 60 70. To'rt. Eng balanti shu 80 santimetr. Qolgani mana agar juni bilan hisoblaganda-da. Junisiz endi bilmadim. Hmm. Katta katta. Aka qancha go'shti bor nima deysiz? Qassobmisiz aka? Qancha go'shti bor nima deysiz? Voh, oyoqni bosding-ku. 72'dan uçağım değil mi? 72. Bitta nakis. Ha, uçağım. Mayli tog'a savdoni bersin hay. Qo'chqormi aka? Qancha bu? 5,5 so'rayapmiz. 5,5 so'rayapsiz. Kami bor ekan. Bozorchi aka? Bozor 43 qildi. 4 million 300 gacha savdo qildi. 4 million 300. Eti yaxshi ekan lekin sog'ligi zo'r, joyida. Qo'zi qildi. Hali qo'zi. Suruvga yurmagan ha? Uyda boqilgan. Nomer beramizmi? Nomer. Bittagina. Ha? Ya uyda bo'lsa yana deyman-da. 91 91lik 332 332 17 17 19 ha? To'g'ri. Bo'ldi akalar gaplashaveramiz. Hali endi bundan buyog'iga mayda-mayda qo'zilar chiqaveradi, onasidan ajralib. Mana shunaqa zo'r zo'rlardan olsangizlar. Bular qanchadan aka? 4 milliondan kami bor. Bo'g'ozmi? 4 milliondan kami bor. I, ana. Qo'chqorchi? Bu ham 4 million. Bir joyga. Aka bozor nima so'ra? 3,5 dan so'rayapti. Ha? Mana. Hammasi qo'chqorami shundayda? To'rtta qo'chqor, to'rtta qo'y, bitta qo'chqor. To'rtta qo'y, bitta qo'chqor mana shunisi. Qancha buni narxi? Jizzax barrasi olib qo'yishisi yo'q. Aha. 4,5 million kam bu. Barra 7 oylik. 7 oylik barra Egizak bittasi yana bitta bu. 6,5 million so'm kami bor. Nomer 91 339 0107. Bo'ldi, javob. 91 339 0107. Xuddi shuni egizi bor uyingiz, ha? Jizzaxni barralari. Aytildi, aytildi mana. Yashang, yashang. Zo'r mana aka. Reklama mana shunday bo'lsa, mana. Uloqchalar qancha ekan tog'a? Assalomu alaykum. 2,5. 2,5 dan kami bor. 2,5 dan kami bor ekan. Bozor nima so'radi? 2 milliondan so'radi, ha? Ikkovini 2 million so'radi. Ha, shuni aytyapman-da. Ikkalasini 2 million so'm. Har biriga 1 milliondan to'g'ri keladi. Ikkovi ham sarkacha. Aytilishi 2,5 kami bor. Mana. Mayli tog'a, bozor bersin. Xo'p. Katta katta qo'chqorlar bor ekan. Kimda? Bozor вообще katta lekin. Olishga, kelishga arziydigan bozor. Qo'y savdosi bo'yicha nomer 1 nasib bo'lsa Navoiy Karmana. Hozir salgina mana shu yergacha syomka qilib chiqdim. Lekin bozorda oxiri narigi tomongacha ko'rinmaydi. Mana shu yerdan ihotalangan. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mana. Aka, qo'ylarning hammasi 7,5 dan kami bor. Mana 7 million 500 ming so'mdan kami bor. Har birini sifatiga qarang, alohida bitta-bitta layk bosadigan joyi lekin. Gap yo'q. Aka, bozor nima so'radi? 6 million 100 dan bir joyda so'radi. Mana. Nechtadan tuqqan aka? Birinchi qorin, ikkinchi qorin. Birinchi qorin, ikkinchi qorin. Bo'g'oz ha hammasi. 100%. 100% bo'g'oz. Yaqini bormi oy kuni? Yaqini mana chet. Eng chetdagi, ha? Mana shu ikkitasi. Ikkitasi, Uchta. 10 kun, 15 kun. ikkita, uchtasi mana 10 kun, 15 kun xayoli bor ekan. Bo'ldi aka mana. Aka, nomer aytasizmi? 93lik. 93lik 430. Ya esdan chiqib ketdi-da. 62. 47 62. Mana aka. Zo'r. Savdoni bersin mayli, charchamang. Havo qo'chqorlar qancha bo'pti? Qo'chqorlar 4dan beramiz ki. 4 milliondan aytilishi. Duragaya 7 million. ikkalasi 7 million so'm bo'pti savdosi. 4dan aytilishi. 8 million bo'ladi, 7 million so'm bozor qilgan ekan, 3,5 dan har biriga. Eti boshi yaxshi lekin. Nimachi? Uloqchachi? 1,5 echkicha. Bo'ldi. Nomer aytamizmi? Endi bizani bu yerdan emas, biz Ha, qayerdansiz? Buxorodan. Buxorodanmi? Buxorolik obunachilarim bor mana, oladi. Ha. Uyda bormi yana? Safet tagalar chapilma bo'ldi. Uyda yo'q. Buxoroni qayerdansiz? O'zidanmi? Mana. Yaxshi, obunachilar, nasib bo'lsa ikkinchi qismlarni boshlaymiz. Ho'kiz bozor, mayda mollar tarqab ketmasi, sразу tushirib qo'yaylik. O'zi past yarim soatga yaqin syomka bo'lib qolgan ekan. Vaqt g'animat dedik va layk bosganlarga kattakon rahmat. Keyingi videomizda men ham qiziqarli qilib olib berishga harakat qilaman. Navoiy Karmanada video syomkalarimiz bo'ldi.